so'z navbatini Jalol Mishonga beraman. Rahmat. Avvalambor assalomu alaykum hammaga. Bugungi kun uchun boshqarma fakulteti nomidan ko'proq rahmat aytamiz. Bugun juda ajoyib bo'ldi. Shu fursatdan foydalanib o'zimizni doim sizlar bilan yelka-yelka sizlarga har bir narsada sizlarga o'z maslahatini bergan o'zimizni biznes boshqaruv fakulteti yetakchisi Sardor akamni hozirgi chaqirsam. Aka, keling. Boshqa fakultet faollari o'rganinglar.